Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yevropa Ligasi Liverpool Sparta darvozasiga 6 bor yo'l topdi. Liverpool Yevropa Ligasi 1/8 final javob uchrashuvida o'z maydonida Spartani mag'lub etdi 6-1. Merseysidliklar dastlabki 14 daqiqada 4 ta gol urishdi. Darwin Nunes, Bobby Clark, Muhammad Saloh va Cody Gakpo o'z ismini tabloga yozib qo'ydi. 48-chi daqiqada Dominik Szoboszlai yana bir gol muallifiga aylandi. Praga jamoasining yagona gol muallifi Velko Birmanchevich bo'ldi. Liverpool umumiy hisobda ham ustunlikni yaqqol ko'rsatib, turnirning chorak finalga chiqdi. Yevropa Ligasi bir tur finalining dastlabki o'yinlari 11 aprel kunlari, javob o'yinlari 18 aprel kunlari bo'lib o'tadi. Qur'a tashlash marosimi 15 mart juma kuni bo'lib o'tadi. Klopp ritmni ushlab oldik. Angliyaning Liverpool klubi Yevropa Ligasining favoritlaridan biri sanaladi va bu jamoa maqomini o'z natijalari bilan tasdiqlaydi. Payshanba kuni klub Chexiyaning Sparta jamoasini 6-1 hisobida mag'lub etdi. Liverpoolning germaniyalik murabbiyi Yurgen Klopp ushbu muvaffaqiyat haqida shunday deydi. Biz ritmni ushlab oldik va intensiv o'ynadik. Yigitlarni aynan shunday o'ynashini xohlardim. Futboldan zavqlanish kerak. Biz tezda chiroyli gollar urdik, ular menga juda yoqdi. Umuman olganda biz oldinga borishni, chiroyli o'ynashni va gol urishni istardik va hammasi yaxshi bo'ldi deya Kloppning so'zlarini keltiradi BBC Sport. Liverpool oxirgi marta 2001-yilda turnirda chempion bo'lgan. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promokodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Saloh Liverpool tarixida bunday natija qayd etgan ilk futbolchi bo'ldi. Muhammad Saloh ketma-ket 7 marta bir mavsumda 20 ta gol urdi. Liverpool forvardi Yevropa Ligasi 1/8 finalning javob o'yinida Sparta darvozasini ishg'ol qildi. Misrlik ushbu o'yinda Bobby Clark va Cody Gakpo va Dominik Szoboszlaiga ham assist berdi. Hozir Saloh joriy mavsumda 20 ta gol urdi. 15 tasi Premier Ligada, 4 tasi Yevropa Ligasida, 1 tasi Liga Kubogida. U klub tarixida ketma-ket 7 mavsum bu ko'rsatkichga erishgan birinchi futbolchi bo'ldi. MU futbolchisi uchun xaridor topildi. Antoni Manchester Unitedda yaxshi davrni boshdan kechirmayapti. Joriy mavsumda braziliyalik vinger 29 ta o'yinda 1 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Antoni yozda qizilvislarni tark etishi mumkin. Tudo Fichas nashri xabariga ko'ra, Flamengo yozgi transferlar onasida Antoni uchun taklif bilan chiqishni rejalashtirgan. Braziliya klubi vingerni ijaraga olmoqchi. Angliyadagi muammolarni hisobga olsak, Flamengo variantda Antoni uchun faoliyatini qayta boshlash uchun imkoniyat bo'lishi mumkin. Eslatibdamiz, Transfer Market portali 24 yoshli Antoniyani 28 million evroga baholamoqda. Ronaldo vazn yo'qotish dasturining yuziga aylandi. Al-Nassr va Portugaliya terma jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo Eracolis kompaniyasining yuziga aylandi. Gap sog'liqni yaxshilashga yordam beradigan dastur shu jumladan vazn yo'qotish haqida ketmoqda. Men sizlar bilan o'zim ishlayotgan alohida narsani baham ko'rmoqchiman. Bu men ishonadigan hamma narsani. Fitness, ovqatlanish va xotirjamlikni birlashtirgan yaxlit salomatlik ilovasi. Muvozanatli turmush tarziga rioya qilish orqali o'zingizni eng yaxshi versiyangizga erishing deb yozdi Ronaldo reklama postida. Enrique Chempionlar Ligasi chorak finalda Barselonaga qarshi to'qnash kelmoqchi. PSG bosh murabbiy Luis Enrique jamoasi Chempionlar Ligasi chorak finalda Kataloniyadagi Barcelona bilan uchrashishni istamoqda. Enrique avvalroq futbolchi sifatida Barselonada o'ynagan, keyin esa jamoani boshqargan va u bilan Chempionlar Ligasida g'olib chiqqan.
avvalroq Barcelona Enrikeni bosh murabbiylikka qaytarishga qiziqayotgani haqida xabar berilgandi. Lekin Luisning o'zi ham hozirgi jamoasida baxtli va yaqin kelajakda o'z ixtiyori bilan ketish niyatida emas. Manchester City Bernardo Silva borasida bir qarorga keldi. Yarim himoyachi Bernardo Silva yozgi transferlari onasida yana transfer mishmishlari markazida bo'ladi. Yozda Silva'ga ko'plab klublar qiziqadi, ammo Manchester City Portugaliyalikni sotish niyatida emas. O'tgan yili Bernardo Silva Barcelona bilan faol bog'langan edi, ammo yakunda futbolchi Manchester City'da qoldi. Yarim himoyachi 2017-2018 mavsumdan buyon shaharliklar safida to'p tepmoqda. Avgust oyida Bernardo Silva o'zining 30 yoshini nishonlaydi. Lewandowski Mbappe bilan La Liga'da uchrashish ajoyib bo'ladi. Barcelona hujumchisi Robert Lewandowski yozda Real'ga o'tish kutilayotgan Mbappe haqida fikr bildirdi. Bilmadim, hozircha u rasman Real Madridga o'tmadi va shuning uchun bir nima deyish qiyin. Yaxshisi rasmiy xabarlar chiqqunicha kutgan ma'qul deb o'ylayman. Bu haqida aniq ma'lumotlar ham yo'q, biz hozir buni bilmaymiz. Keling, yaxshisi kutamiz. Klianni bilganim uchun aytamanki, u bilan La Ligada uchrashish ajoyib bo'lar edi. Men undan qo'rqmayman, boshqa hech narsasiz bunday transferni to'g'ri qabul qilaman, deydi Lewandowski. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.